Oldidan orqasi chiroyli, mana orqasiga turib savdo qilamiz. Yaxshi, yaxshiroq mashina savdo qilyapti Akmal aka deyishadi-da. 8 million narx beraman, do'stim. O'zimda ham Nexia ham bor, o'shani kechiraman narsalar. Bo'ladi, unday qilsangiz ham. Bayaq ko'ngli 10 millionda ochiq karta qilaylik, bir-birimizni qiynamasdan, to'g'rimi? Ko'nglingiz 10 million. Hech bo'lmasa, to'g'rimi? Ko'rdingizmi, topaman. Motor ходовой zo'r deyapti, bitta guringda. Bo'ladigan bo'lsa, naqd pul beraman, naqd pul. Egani chaqirasiz, keyin olaman. 9 million so'm beraman. 1 million so'm o'tib bering, olaman. Olgan odam o'zi generalnisi bilan 10 million bo'ladi. Shunday. Soni strambilar uchun so'radim. Nexia akasi. Keyin chiqib ketgan. Nima deysiz, do'stim? To'g'ri, kelmaydi. Ha. 9 million, 1 milliongina o'tib bering. O'zi 10 millionga ham sotmoqchi emas edim, endi shuncha avora bo'lganimiz uchun. Ya man ovorachilik o'ylayman, mani ishim shu ertadan kechgacha o'tirib, bizniki faqat og'izni пробег ketadi. Agar og'izni пробег ini olaman desangiz, nima deydi? Ha, bedarak ketgan bari. 500 ming o'tib berasizmi, olaman. 500 ming, irmay o'tib bera olasizmi 10 milliondan? 10 million man sotaman. 500 ming qo'yib sotaman. Kim olsa ham. 9,5 millionga bering, 10 million sotaman. Ochiqcha guring. Baraka. Bundan endi краска so'ramaymiz, asli bo'lgan. Oldilari yaxshi turibdi. Hamma narsa Nexia'niki tushadi bunga. Propan gazi bor, yurgani. Ha, bo'ldi, bedarak yurgan. 96-yil. 1996-yil general доверенность chiqadi. Necha pulga oldim? 9,5 millionga oldim. Kim olsa 10 millionga beraman. To'rtta balonlari ham yaxshi bo'ladi. Ёлка balonlar turibdi. Ёлка balonlar qo'yilgan, motor ходовой zo'r ekan. Kim olsa 10 million so'm beraman shu. Registratsiya qildirib ol.